Да. Ассаламу алейкум, амареке. Яхшымысыз? Келин битте сөйлешип көйөлү. Mana Grand Sultan, bunaqangi chiroyli restoranlar qayerda bo'lishi mumkin? Albatta Samarqand. Amerikamiz bilan hozir so'rashib oldik, biz esa boshlashga shaymiz. Boshladik. Sog' bo'ling. Ishga omad. Juda ham chiroyli. Mana bunda sahnalarni qarang, tanspollarni, bunaqa stullarni qarang. Voy voy, çok güzel. Juda ham chiroyli. Biz esa boshlaymiz. Ha, okey. Biz boramiz. Grand Sultan. Vay estrada show. Mening qadrdonim. Taqasim. Tanish qo'yinglar. Taqasim. Sog' bo'ling. Ketdim, damay? No, работа. Работа? Yes, работа. Hozir. Poliga bitta chipirgi bilan shubir berib qo'yamiz. Работа. Работа, yes. Rahmat.